Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Bugün necasat degen ders kelib to'xtagan ekanmiz. Necasat haqida inşallah bugün gaplashamiz. Necasat o'zi nima degani? Necasat degani bu iflos narsa. İnsan jirkanadigan yomon najas narsa. Bizning ham tilimizda najas deganda yomon iflos odam jirkanadigan narsa tushuniladi. Alloh azza va jalla mana shunaqa najosatlardan tozalanish haqida buyurdi. Va siyabaka fatahi. Kiyimingni tozalagin. Nimadan tozalash kerak? Najosatdan. Demak biz najosatni bilishimiz kerak. Innalloha yuhibbut tawwabina va yuhibbul mutatahhirin. Alloh azza va jalla tavba qiluvchilarni va o'zlarini najoslardan tozalovchilarni yaxshi ko'radi deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham tozalik iymonning yarmi deb aytgan hadislari ham bor. At-tuhur shatrul iymon deganlar. Demak, bu tozalanishlik islomdagi eng birinchi talab qilinadigan narsa. Najosat bo'lgan bo'lsa, insonning hech qaysi ibodati ham qabul bo'lmaydi va gunohga botib qolishi mumkin. Shuning uchun najosatlarning inshaalloh biz turlarini bugun o'rganib chiqamiz. Najosat to'g'risida bugun gapirmoqchimiz-u gapimizdan oldin shuni aytmoqchi edimki, biz bu fiqh darslarimizni faqat dalillar asosiga quramiz. Qur'on hadisda kelgan, sahobalardan kelgan dalillardangina quramiz. Shuning uchun ba'zida eshitmay qolayotgan najoslaring chiqib qoladigan bo'lsa, bu unga Qur'on va hadisdan dalil bo'lmaganligining belgisidir. Bu ehtimol olimlarning mujtahid katta imomlarning ijtihodi fikri bo'lishligi mumkindir. Lekin biz bu masala haqida to'xtamaymiz. Biz faqat Qur'on hadisda kelgan najoslar haqida fikr bahs yurgizamiz. Birinchi najos bu insonning siydigi va o'sha insondan chiqadigan axlati. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, agar birortalaring oyoq kiyimlaring bilan axlatni bosib olsalaring, uni tozalab tashlaydigan narsa turpoqdir. Turpoq uni tozalab tashlaydi deb Abu Dovuddan bo'lgan hadisda rivoyat qilganlar. Demak, tozalab tashlashlik kerak bo'ladigan narsaning ismi najosat bo'ladi. Tozalab tashlanishligi shart bo'lmasa bu najosat hisoblanmaydi. Shuning uchun tozalanishlikka buyurilgan narsadan biz xulosa qilib chiqarib olamizki, bu narsa demak najosat hisoblanadi. Demak, insonni bu chiqaradigan axlatini najosatligiga hech qanday bir shak shubha yo'q. Endi uning siydigining najosligi ham Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan mashhur bo'lgan hadis Arobiy cho'ldan kelgan inson masjidga kirib, masjidning ichida siyishning noto'g'ri ekanligini bilmagan holda siyib qo'yishlik hadisi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu odam siyib qo'ygan paytida aytdiki, bir paqir suv olib kelib, uni siydigini ustidan quyib yuboringlar deb aytdi. Mana bu hadis ham bu siydikning najas ekanligini belgisi. Agar najas bo'lmaganda Payg'ambar alayhisolatu vasallam bunday deb buyurmagan bo'lar edilar. Uchinchi najas bu mazi va undan keyin vadi. Mazi bu inson shahvoniy fikrlarni o'ylagan paytda insonning oldi avratidan chiqadigan suyuqlik. U bir rangsiz bir suvga o'xshagan
yumuşak bir halette çıkadı. Bunu çıkışlığını insanın özü hem sezmeye kaladı. O insandan sezilmeyen halde çıkadı. Bu mezi erkeklerde hem buladı, ayollarda hem buladı. Bunu necesliğine Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan delil var. Ali radıyallahu anhu yani Bukhari ve Müslim'den gelgen hadiste ettiler ki min şunda bir insan idim ki benden köp mezi çıkıp durardı. Min Peygamber aleyhissalatü vesselam'ını Peygamber aleyhissalatü vesselam'ını fiyavu bu geldiğim için şunu soruşluk ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan üyelerdi. Şunun için min Miqdat bin Aswad'ka ettim ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan barıp sorakinçi şunu hükmünü mü bularak endip yubardım. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu savalga ettiler ki uzini zekerini yuginde kigin taharat algın dediler. Demek bunu azaga tigip kalışlığı ve onu tikkenden ki yuvilişliğini talep kılışlığı bunun necasat ekelliğine delil buladı. Şimdi vadi. Vadi bu siyenden kigin çıkadigen ak tüstegi madde. Bu hem necas hesablanadı. Köprak bu insan ağır bir nesillerde kütergen peyitte, şamallab kesel bulup koygen peyitleri de şundey sebepler bilen bu hem şahvetsiz çıkadigen maddedir. Bu hem necas hesablanıp İbn Abbas radıyallahu anhudan bulgen hadiste İbn Abbas ettiler ki üçten arsa var. Mani ve vadi ve mazi. Mani bu insandan çıkadigan onun urug'i. Spermasi deb ham aytishadi. Vadi bu hozirgi aytib turgan odam ko'pincha siygandan keyin chiqadigan modda. Mazi bu 3-chi nomerda aytilgan insonni shahvati kelganda o'zi sezmagan holda chiqadigan narsasi. Bu İbn Abbas aytdilar ki insondan mani chiqsa u inson g'usl qabul qiladi. To'liq ravishda yuvinadi. Lekin vadi va mazi chiqadigan bo'lsa u odam o'zining o'sha zakarini yuvadi yoki o'sha to'liq ravishda avratini yuvadi. Xuddi namozga tahorat olgandek tahorat oladi deb aytdi. Bu hadisni ham Abu Davud va Bayhaqi o'zlarini hadis kitoblarida sahih qilib keltirilgan. Demak, bu ham najas hisoblanadi. 5-chi najas bu go'shtni yeyilmaydigan hayvonlarning tezaklari. Ulardan chiqadigan axlatlar. Abdulloh radhiyallohu anhu aytdilar ki, Payg'ambar alayhisolatu vasallam hojatga borganlarida hojatdan tozalanmoqchi bo'ldilar. Va menga aytdilar ki, menga 3 dona tosh olib kelgin deb buyurdilar. Men dedilar 2 dona tosh topdim-da, 3-chisiga eshakning qurib qolgan tezagini topdim, olib borib berdim. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ikkita toshni oldida haligi tezakni otib yubordilar. Aytdilarki, bu dedilar najas. Go'shtni yilmaydigan hayvonlarning tezaklari bular najas hisoblanadi. 6-chisi hayz qoni. Hayz qoni najasligi haqida Asma binti Abu Bakr radhiyallohu anha aytdilarki, bir ayol Payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldiga keldilar va aytdilarki,
bizning shu hayz ko'rgan paytimizda kiyimimizga shu hayzdan qon tegib qoladi. Shunda nima qilaylik deb so'radilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, uni yaxshilab ishqalab qurib qolgan bo'lsa, ko'chirib tashlaginda, keyin uning ustiga suv quygin yoki ustiga suvni purkagin. Keyin siga ana o'sha kiyiming bilan namoz o'qisang bo'laveradi dedilar. Bu hadis ham İmam Buxoriy va İmam Muslim hadislarida rivoyat qilingan. Demak, qonni yuvib tashlashlik to'g'risida payg'ambar alayhisolatu vasallamning talabi bo'lganligi uchun bu qon ham ayniqsa hayz qonigina dalil bor ekan uning najosligiga. Lekin boshqa qonlar haqida, najosligi haqida aniq dalillar yo'q. Shuning uchun qon hayz qonidan boshqa qonlar najos hisoblanmaydi. 7-si itning so'lagi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan bo'lgan hadisda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, birortalaringda idishlaringni it yalasa, uni 7 marta suv bilan yuvinglar, birinchisini turpoq bilan deb aytdilar. Bu ham İmam Müslim'den bo'lgan rivoyatdir va buni ham bunday deb talab qilinishligi itning so'lagining najosatligiga dalolat qiladi. 8-si o'lgan narsa. O'lgan narsa bu nima degani? Shar'iy ravishda o'ldirilmagan bo'lsa, ya'ni so'yilmagan bo'lsa, bismillah Alloh akbar deb yoki otilgan paytida shariat bo'yicha otilmagan bo'lsa, o'zicha o'lib qolgan bo'lsa yoki noto'g'ri o'lib qolgan bo'lsa, bu narsalar ham najos hisoblanadi. O'lik narsalarni ichida shariat istisno qilgan, o'lsa ham toza bo'lgan ba'zi narsalar bor. Ana shu toza bo'lgan narsalarning birisi baliq va chigirtka. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan bo'lgan hadisda payg'ambarimiz aytdilarki, bizga 2 o'lik va 2 qon halol qilib berildi. 2 o'lik bu baliq va chigirtka dedilar. Va 2 qon bu jigar va taloq deb aytdilar. Demak, chigirtka va baliqni o'ligi o'zi o'lgan bo'lsa ham halol hisoblanadi. Shuning uchun baliqqa bismillah Alloh akbar deb so'yishlik talab qilinmaydi. Chigirtkaga ham. Qonni o'zi iste'mol qilishlik bo'yicha harom. Qonni iste'mol qilinmaydi. Haromga kiradi. Lekin mana bu jigar, aslida jigar ham bu qattiq qotib qolgan qon va taloq ham shundan iborat. Taloq ham jigarning yonida bo'ladigan, jigarga o'xshagan go'sht. Mana bu demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu Imom Ahmad va Bayhaqiydan kelgan hadisdagi dalili bo'yicha bular ham ruxsat etilgan bo'ladi. 2-si oqib turadigan qoni bo'lmagan, umuman deyarli o'zining qoni bo'lmagan hayvonlarning o'ligi. Ular ham yilmagan taqdirda ham qoni bo'lmaganligi uchun ular ham najosga hisoblanmaydi. Masalan, pashsha, chumoli, asalari, qovog'ari, qo'ng'iz, mana shunga o'xshagan hasharotlar. Ularning o'zining qoni yo'q. Shuning uchun ularning o'ligi ham najosatga kirmaydi. Mana Abu Hurayradan bo'lgan hadisda Imom Buxoriy va Ibn Mojada keltirilgan hadisda payg'ambar alayhisolatu vasallam, agar birortalaringda idishlaringga pashsha tushib qoladigan bo'lsa, u pashshani hammasini botirib olsin-da, keyin olib tashlasin. Chunki u pashshaning bitta qanotida kasallik bo'lsa, ikkinchi qanotida
şu kesellikinin şifası vardı ettiler. Eğer bu necaset bugünde Peygamber aleyhissalatü vesselam avukatka batırı valişliğini buyurmagan bulardılar. Üçüncüsü bu ölgen hayvanlarının suyagi, şahı, tırnağı, saçı, kanatı, kabik narsalar. Bu narsalar hem aslida taza hisoblanadi. Shuning uchun İmam Zuhri o'lgan hayvonlarning suyagi haqida gapirganda, masalan filga o'xshagan, aytdilarki, biz dedilar İmam Zuhri ilgargi o'tgan sahobalardan keyin va tobiinlar paytida o'tgan olimlarni ichida ko'rardikki, bular filning suyagidan qilingan taroqni ishlatishardi. Va o'shanga o'xshagan hayvonlarning yog'lari bilan yog'lanishardi. Buni o'zlariga bo'laveradi deb qabul qilishardi. Ya'ni harom deb hisoblashmasdilar. Imom Muhammad aytdilarki, o'lgan hayvonning juni yoki patini ishlatishlik ham bo'laveradi deb fatvo berilgan. Ana shuning uchun bu o'lgan hayvonlarning terisi esa agarda bismillah deb aytilmay o'lgan bo'lsa, bularni oshlash bilan toza bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, agarda teri oshlansa, u tozalanadi. Imom Muslim, Imom Davuddan bo'lgan bu hadisda ko'rinib turibdiki, hatto terisini ham oshlasa va ishlatsa joizligi va halol bo'lib tahoratli toza bo'lishligiga dalil bo'ladi. Olimlar ixtilof qilgan ba'zi narsalar bor. Bular xamr, ya'ni ichkilik, spirtli ichimliklar, spirt qo'shilgan narsalar haqida. Buni ko'pchilik olimlar najas deb ham hisoblashgan. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda xamr va qimor o'yinlari va folbinlik qilishlik bular shaytonning amallaridan bo'lgan rijis amaldir, najas amaldir deb aytgan degan dalilni keltirishadi. Va ba'zi bir olimlar bu so'zlar o'shaning o'ziga emas, balki uning ma'naviy najas ekanligiga dalolat qiladi deb tafsir qilishgan. Misolki Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda mushriklarni najas dedi. Lekin uning o'zini emas, uning qilayotgan o'sha shirkini, amallarini najas dedi. O'zini emas dedi. Demak, shunga ko'ra yoki mana butlarni ham Alloh azza va jalla fajtanibur rijis minal awsan. Butlardan bo'lgan bu rijisga, ya'ni najosatlarga yaqin kelmanglar dedi. Butlar nimadan qilinadi? Toshdan, yog'ochdan, har xil narsalardan qilinadi. Ularning o'zi aslida najas emas. Lekin ularga bo'linadigan e'tiqod najas hisoblanadi. Shunga ko'ra olimlarning ixtilofi bo'ldi bu narsani najas va najas emasligi haqida. Aslida ixtilofli bo'ladigan narsalarda bizning maslahatimiz shuki, shu narsadan chet bo'lishligi. Shubhadan uzoq bo'lishligi. Lekin men shubhadan uzoq bo'lyapman deb dalili bo'lmagan narsani ushlab olishlik ham to'g'ri emas. Inson uning dalili yo'q ekan deb turib, aslida narsalar o'zi toza bo'ladi. Shariat qonuni bo'yicha narsalarning asli hukmi toza. Biror bir narsani harom deyishligimiz uchun bizga dalil kerak. Halol deyishligimiz uchun dalil kerak emas. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, dunyo juda ham ko'p narsaga dalil talab qilishga to'g'ri kelib qoladi. Alloh azza va jalla bizga hamma yo'lni halol qilib berdi va juda ham oz narsalarni harom qildi. Mana shu oz narsalar uchun dalil bor va dalil talab qilinadi. Halol uchun dalil talab qilinmaydi. Shuning uchun bu yerdagi najas so'zi ma'naviy najasga hisob qilinadi degan olimlar ham bor.
Yana bir najosati ixtilof bo'lgan narsalardan birisi bu cho'chqaning go'shti. Bu cho'chqaning go'shti ham va cho'chqaning o'zi ham ixtilofli bo'lgan masaladir. Ya'ni xuddi qon misoli uni iste'mol qilishlik harom. Lekin uni o'zini masalan ushlab turishlik yoki uning sochi boshqa masalalar ham ixtilofli masala hisoblanadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam cho'chqani Payg'ambar alayhisolatu vasallam hamma teri oshlangandan keyin toza bo'ladi deb umumiy aytganligi va undan xos qilib cho'chqani ayirmaganligi uchun olimlar aytganki, oshlangandan keyin hatto cho'chqaning terisi ham, uning sochi ham, juni ham pok bo'ladi degan fikrga kelishilgan. Demak, bu ham ixtilofli masala hisoblanadi. Albatta, u cho'chqaning go'shti, uni iste'mol qilishlik bu haromdir. Lekin oshlangandan keyin undagi narsalar, demak, yoki o'sha cho'chqa go'shini ushlab qo'yishlik, biror joyda tegib turishligi bu ixtilofli masala hisoblanadi. Bu haqida qat'iy harom yoki halol deb aytib bo'lmaydi. Lekin shubhali bo'lganligi uchun biz u narsalardan chetlanganimiz doim ma'qul bo'ladi. Endi makruh bo'lgan narsalar bor. Biz bu makruh bo'lgan narsalar haqida gaplashmaymiz. Najosat, ya'ni harom bo'lgan narsalar faqat mana shu narsalardangina iboratdir. Bu najosatlarni qanday tozalaymiz? Insonni jasadiga yoki kiyimiga yoki yerga tegib qoladigan bo'lsa. Alloh azza va jalla va payg'ambar alayhisolatu vasallam buni tozalashlikni bizga buyurdi va uning yo'lini ham o'rgatdi. Bizning shariatimiz shu qadar komilki, namoz o'qidi buyurdimi, u ana o'sha namozni qanday o'qish kerakligini o'rgatadi. Bu najosatdan tozalaninglar deb buyurdimi, shu najosatdan tozalanishning ham yo'lini o'rgatadi. Biz o'zimizni kallamiz bilan ishlab olib, qatron qilib, optoga olib chiqib qo'yib, 10 marta quritib, 7 marta quritib deb har xil narsalarni o'zimizga o'zimiz qiyin qilib orttirib olishligini shariat bizga buyurmadi. Bizga shariat, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam o'rgatdi, mana shu o'rgatgan ravishcha qilinaveradi xolos. Bo'lmasa o'zimizga o'zimiz nihoyatda mashaqqat qilamiz. Buni 3 marta yuvish kerak ekan, 3 marta siqish kerak ekan, 3 marta quritish kerak ekan deb o'zimizcha har xil mashaqqatlarni o'zimizga orttirib olmasligimiz kerak. Demak, mana shu najaslarni birinchi tozalaydigan narsasi bu o'lib qolgan hayvonlarning demak terisini tozalashlik, uni oshlashlik bilan. Oshlashlik nima? O'shani terisini tuz bilan ishqab, quritib oshlashlik deydi. Mana shu terini quritib yaxshilab uni oshlasak, bu teri toza bo'ladi deb aytdik. Ibn Mojadan, Tirmiziydan va Nasoiydan bo'lgan hadislarda. It yalab ketgan idishni tozalashlikni ham aytdik. Uni ham 7 marotaba yuviladi. Va birinchisini turpoq bilan yuviladi. Bu 6 marta yo 5 marta yuvilishlik bilan toza bo'lib qolmaydi. Najas bo'lib qolaveradi. Mana shu 7 marta yuvas, birinchisini turpoq bilan yuvas, shu bilan toza bo'ladi. Buni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sonlarini aytdi. Demak, biz sonlarga e'tibor berishligimiz lozim. Bu yerda quritish kerak, qatron qilish degan so'zlar yo'q. Endi insonning kiyimiga tegib qoladigan najaslar. Masalan, qon, hayz qoni bo'yicha. Bu ko'proq ayollarning kiyimiga tegib qoladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana oldingi hadislarda aytdik, bir ayol kelib kiyimiga tegib qolgan hayz qonini so'ragan paytlarida uni agar qotib qolgan bo'lsa, ko'chirib olib tashlaysan-da, uning ustiga suv quyasan.
dediler. Su kuyup durup, demek onu su kuygenliğin ne buladı? Hül buladı, onu sıkıp aptaşlayınız. Bu ana şunda okuyunuz dedi. Demek kan yuup taşlanadı. Şimdi uşa kanının rengini yuvgenden kim kalışlığı bu insanın kimiye tasar kılıyor. Yani taza bu tırıvırdı. Abu Hurayra'dan bulgen hadiste Havla binti Yasar radıyallahu anha Peygamberimizge gelip ettiler ki ya Resulullah minin bitte gene kimin var. Ve mana şu kimin bilen min hatta hayiz göremem. Eğer de şu hayizim tügep tazalansam min yuvunamam ve uşa kimimde hem kiyemem. Ve uşa kimimde namaz okuyemem. Lekigin bu kimimde hayizde kalan kanımın izi turadı. Dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gittiler ki min şu kanı kitmesi hem şu namazımda şu kimimde namaz okusam boladı mı deyip soradılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem su bulan yüzüp yuup taşlasan boldu. Onu kalıp ketişliğini senge hiçbir zararı yok deyip ettiler. Bu hadis Abu Davud'da ve Beyhaki'de sahih olup kegen. Demek insan kan tegip kalsa uşa kanını yuup taşaydı onu kiyimde rengi kalıp geçişliği unge namazıge zarar kınaydı. Uzun kiyim kiyip, hicabı uzun bulup, yergeçe tegip yürgen kiyimlerini tazalaş kandeyi bulup. Bana insan köçede yürüse, kiyimi uzun bulsa, ayal kişiler uzun hicab yürüdüken bulsa, köçede her hıl necesler, her hıl nesiller tegip geçişi bulup. Bunu tazalaş kandeyi bulup. Bir sahaba Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın ayarları Ümmü Seleme radıyallahu anhadan söylediler ki min dediler, yani sahabe ayol kişi, min dediler uzun köylek kiyip yürüdüken ayol. Min köylek kiysem köylekimden dümge okşar, köylekim asılıp yerge yürüdü dediler. Ve min her hıl yerde yürüdüm. Her hıl necas bugün ceylerge hem bu köylekim tigedi dediler. Şunda Ümmü Salamız anamız ettiler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki ondan keyin gelirse onu tazalaydı. Yani uşanı işgalanıp yerde yürüyüşlüğünün ozu onu yine tazalap koyadı dedi. Demek onu mahsus ap gelip yuvup kurutuşluk şart mesela. Uşa keyimi bilen namaz okusa hem bolu derken. Keyingi beşinci tazalaşının yolu hali avukat yemegen fakat anasını sütünü içe yatken yaş balanın sildiği. Bu balaların sildiği hem necas sablanadı. Eğer de kız bala olsa bu kız balanın sildiği hakiki katta adamın sildiği dek yuvup tozalanadi. Endi o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, bu o'g'il bolaniki esa Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana hadislarida Imom Nasoiy va Imom Davuddan bo'lgan hadisda Payg'ambar alayhisolatu vasallamning xizmatchisi Abi Samh radhiyallohu anhu xabar berib aytdilarki, Payg'ambarimiz aytdilarki, qiz bolani siydigidan yuvup tozalanadi. Lekin o'g'il bolaniki bo'lsa, faqat suv purkab qo'yiladi xolos, dedilar. Demak, o'g'il bola bo'lsa, yosh bola bo'lsa va ovqat yemagan bo'lsa hali, buni siydigiga faqat suv purkab qo'ysa bo'ladi. Qiz bolaniki bo'lsa, endi yaxshilab yuvib tashlanishi kerak. Buni hikmatini Allohning o'zi biladi. Payg'ambar sollallohu vasallam bizga shunday deb aytdilar. Kiyimga tegib qolgan mazini qanday tozalashlik? Mazi tozalashligi haqida hadislar kelgan. Suhayl bin Hanif
radıyallahu anh ettiler ki, min dediler, meziden nihayette kub azar çekerim. Her mezi çıkkanı da min gusul kabul kılıp yuvuna uğrardım. Şu derecede gusul kılardım ki, şu her gün bir neçe maratabeyem gusul kıla uğrardım. Bu sahaba mezini huttu meni derecesi de deyip oylar, bundan gusul kılınlar deyip oylar, daim şu yuvunu görüşerek. Şuna sana Peygamber aleyhissalatu vesselam'a dediler, ettim. Min nihayette kub mezi çıkadı ve her çıkkanda gusul kılıp yuvuna uğraman, yuvuna uğraman deyip ettiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam ettiler ki, senge dedi gusul kılışlıymaz, taharat alışlık yetedi dediler. Gusul kılıp yürmegin, taharat asayın meziden yetedi dediler. Yine ettim ki ya Resulullah, o mezi meni kimimge tekip kaladı. Bunu nima qilaman kiyimimga tekkan mazini deb so'radi. Payg'ambarimiz aytdilarki, ozgina suv olasanda shu kiyimingga tekkan mazini yuvib tashaysan dedilar. Agarda o'sha suv seni mazingga tekkanini ko'rsang, dedilar, ana o'sha senga kifoya. O'sha tozalangan bo'ladi. Bu hadisni Abu Davud, Tirmiziy, Ibn Moja o'zining hadislerde keltirgan Hasan hadis hisoblanadi. Demek, mazini su purkashligini o'zi yetadi. Su tekish albatta kerak. Qarab o'sha mazindek. Lekin jasadga tekkan bo'lsa, yuvib tashlanadi. Kiyimga tekkan bo'lsa, su purkab qo'ysa bo'ladi deb mana hadislar kelgan ekan. Oyoq kiyimini tagiga tekkan najosatni tozalashlik. Oyoq kiyimini tagiga tekkan najosatni tozalashlik bu yerga ishqalashlik bilan toza bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, agar birortalaring masjidga keladigan bo'lsa, masjidga kirishdan oldin oyoq kiyimini ag'darib qarasin. Agar u yerda najas bo'ladigan bo'lsa, uni yerga ishqab tashlasin. Ya'ni yer bilan tozalab tashlasin-da, keyin shu oyoq kiyimida namoz o'qiyursin deb ruxsat berdilar Abu Dauddan bo'lgan sahih hadis. Aslida najosatni olib tashlashlik qaysi yo'l bilan bo'lsa ham tozalashlikka hisob bo'ladi. Lekin islom shunday yengillashtirdiki, faqat mana shu yerga ishqa varsang bo'ldi, toza bo'ladi. Endi yer yo'q ekan deb yer izlab yurishlik shart emas. Uni o'zini yuvib tashlashlik ham bo'laveradi. Aslida najosatni yuvib tashlaydigan eng yaxshi narsa bu suv hisoblanadi. Va Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana yengil qilib berdiki, uni yerga ishqavarsang toza bo'laveradi, yerga ishqasa ham toza bo'laverar ekan. 8-inchisi bu yerga tegib qolgan najosatni tozalashlik. Abu Hurayradan bo'lgan hadisda o'sha İmam Buxoriy, İmam Nasaiydan kelgan, İmam Tirmiziydan bo'lgan, Abu Dauddan bo'lgan hadisdagi Arabiyni masjidga kirib siyganligi haqidagi hadisdan shunday xulosa qilamizki, najosat yerga tushgan bo'lsa, uni suv bilan yuvib tashlaymiz. Agarda u najosat ho'l bo'ladigan bo'lsa. Agarda endi u najosat qurib qoladigan bo'lsa, qurib qolgan najosatning qurib qolishligi o'zi tahoratli bo'lishga sabab bo'ladi. Ho'l bo'lganligi uchun Payg'ambar alayhisolatu vasallam suv bilan yuvar deyishligining sababi o'sha najosatning hali ho'lligi uchun, ko'rinib turganligi uchun. Lekin agar najosat o'sha siydi qurib qolgan bo'lsa, o'sha qurib qolishligining o'zi uning toza bo'lib qolganligiga kifoya qiladi. Qurib qolgan narsani ustiga suv quyib yuvib tozalanib yurilmaydi. Bu endi yerdan ajralmas bo'lsa. Yerdan ajraladigan bo'lsa, uni shunday ajratib olib tashlashlik bilan najosat yerdan ketadi yoki ko'mib yuboriladi. Bunga mana Ibn Umar radhiyallohu anhu ning hadislari bor. Aytdilarki, itlar masjid atrofida yurgan paytda kelib, ba'zi paytda masjidning hovlisiga kirib, siyib ketar edi devorning chetlariga.
Peygamber aleyhissalatu vesselam bunu körer idi. Lekin biror narsa deb aytmas edi. Bizga o'shani borib siydigini yuvib tashlagin deb hech qanday buyruq bermas. Bu o'sha ozgina siyadi, quriydi, yana toza bo'lib ketaveradi. Bu hadisni ham İmom Abu Davuddan sahih hadislarida, hatto İmom Buxoriyda ham ta'liqlarida bu hadis keltirilgan. Demak, najosatni qurib qolishligi ham uning toza bo'lishligiga sabab bo'ladi. Agarda endi najosat yoq, suyuq narsalarga tushib qoladigan bo'lsa. Agarda tushib qolgan yog'i qattiq bo'ladigan bo'lsa, najosatning tarqalishiga imkoniyat bermaydigan yog' bo'lsa, o'sha najosatni atrofidan ozgina qo'shib turib, olib tashlanadi va qolgani toza bo'lib turaveradi. Masalan, Ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan Maymuna onamizdan bo'lgan hadisda Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan yoqqa tushib o'lib qolgan sichqon haqida so'rashdilar. Nima qilamiz? Yoqqa tushib o'lib qopti dedi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, u sichqonni otib yuboringlarda o'sha sichqon tushib o'lib qolgan joyda atrofini yana olib tashlanglarda qolganini bemalol yeyveringlar deb aytdilar İmom Buxoriydan bo'lgan hadisda. Lekin u suyuq bo'ladigan bo'lsa, demak, bu ko'pchilik olimlarning fatvosi bilan hammasi najosga aylanib ketadi degan ekanlar. Endi qattiq bir oynaga o'xshagan yoki pichoqqa o'xshagan narsalarga najos tegib qolsa qanday tozalanadi? Qattiq, mana sirlangan narsalar, idish tovoqlar, hammasi nimasiga najos tekkan bo'lsa, nima qilinadi? Bu narsani artib tashlanadi yoki yuvib tashlanadi, bo'ldi. Eng muhimi shu najosatning ketishligi bo'ldi. U bir martada artib tashlasak, bir martada yuvsak ketsa, u toza bo'laveradi. Ikki marta kerak bo'lsa, ikki marta yuvamiz. Uning ma'lum son miqdori yo'q. Mana sahobalardan bo'lgan rivoyatda sahobalar jang qilishar edi yoki boshqa bir nima qilishib, qilichlari shunday qon bo'lib turar edi. Bu qonni bular bir marta shunday artib tashlashardi-da, shu bilan namoz o'qishaverardi. Yuvib ham o'tirmasdilar. Artib tashlashlik uni toza bo'lishligi kifoya deb hisoblashardi. Mana kiyimlarni dorga ilgan paytimizda agar najos quritilgan dor bo'lsa-yu, unga deyapti toza narsani ossak, shu najos bu kiyimga o'tib qolishi mumkin. Shunda nima qilinadi deb so'ralinadi degan bo'lsa, bu savolga javob shuki, quyosh quritgan yoki shamol quritgan narsa qurigandan keyin u najosatlikdan tushadi. Shuning uchun bu shubha qilmasdan har xil dorlar qurib turgan bo'lsa, unda ilgari nima osilgan ekan deb tekshirib o'tirmaymiz. Hamma quruq narsalarga toza deb qabul qilinib, dorga o'sha kiyimlar yoyib qo'yiladi. Insonni ustiga yoki ko'chada yurganda biror bir suvning chachrab ketishligi, suvning quyilib ketishligi bu insondan talab qilinmaydi. Shariat hatto buyuradiki, shu najosatni tekshirmaslik haqida. Ustiga suv to'kilib ketsa, bu odam borib bu suv qanday edi deb so'ramaydi. Uni najosatga hisob qilmasdan ketaveradi. Magaramki uning ichida najosat bo'lgan bo'lsa ham so'ramaydi. Demak, najosat hisoblanmagandan keyin buni yuvib ham o'tirmaydi, quritib ham o'tirmaydi, tozaga hisoblab ketaveradi.
Hatta keçkurun yürgen peytte harxil nam bogan suvlu bogan narsalar unga tegib ketsa yoki ustiga to'kilib ketsa uni ham borib so'ramasligi haqida mana bir dalil bor ekan. Bir kun Umar radhiyallohu anhu bir odam bilan birga ketayotganda bir insonning uyidan unga suv to'kilib ketadi. Shunda bu borib men o'sha odamdan so'rab kelay, to'kib yuborgan narsasi tozamidi, najasmidi deb so'ramoqchi bo'ladi. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ey o'sha uyning egasiga. Bu odam dedilar sendan so'ragan narsasini dedi, xabarini bermagan. Ya'ni bu najasmi, tozami deb so'ragan paytida sherigi aytdilarki, unga xabar berma. Aytmagan qanaqaligini" dedilar. Hamda yana mana ko'chalarda yurganimizda yomg'ir bo'ladi. Ko'lmak bo'lib suvlar to'planib qoladi. Mashina o'tadi, har xil voqealar bo'lib insonning kiyimiga ko'chadagi suvlar, ko'lmak suvlar chachraydi. Bu narsalarni ham shariat ruxsat bergan. Bu narsalarni ham shariat yengil qabul qilib najasga hisoblamagan. Mana Kamil bin Ziyad aytdilarki, men Ali radhiyallohu anhu ko'rdim. Ko'chadan dedilar kelardilar, ko'chadagi ko'lmak suvlarga oyoqlari botib, kiyimlariga ham o'sha ko'chaning balchiqlari tegar edi. Masjidga kirib kelishardida shu kuyicha namoz o'qishaverardi. Kiyimini ham, oyog'ini ham bu chachragan narsalardan yuvib o'tirmasdi dedilar. Inson namoz o'qisa, namoz o'qib bo'lgandan keyin kiyimiga najosat tekkanligini bilib qolsa, bu odam ham namozini qaytib o'qib o'tirmaydi. Buning namozi to'g'ri hisoblanadi. Namozini ichida ko'rib qolgan bo'lsa endi qo'lidan kelganicha buni olib tashlashga harakat qiladi. Qo'lidan kelmasa qolaveradi. Namozi to'g'ri hisoblanaveradi. Endi namozdan oldin bo'lsa albatta bu najosatni tozalab olib tashlaydi. Sahobalar va tobiinlar mana shunday deb bu masalada fatvo berganlar. Endi insonni bir joyiga haqiqatdan ham najosat tegib qolgan bo'lsa, siydik tegib qolgan bo'lsa, boshqa bo'lsa-yu, bila olmay qolsa, qayerga tegib qolganligini, bu inson o'sha kiyimni hammasini yuvib qo'ya qoladi. Bu ehtiyot shart sababidan. Keyingi temamizning nomi bu hojatxonaga borish va hojatxonada qilinadigan amallarning odob axloqlari haqida. Bu ham bu mavzuga kirishining sababi inson hojatxonaga borib o'zidagi najosatdan tozalanadi. Shuning uchun biz buni bu darsga kiritdik. Qazoi hojatning birinchi odobi bu hojatxonaga kirishdan oldin bismillah Allohumma inni a'udzu bika minal khubthi wal khaba'is degan duoni o'qib kirishlik. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bo'lgan hadisda Imom Tirmiziy va Ibn Moja keltirgan hadisda Ali radhiyallohu anhu aytdilarki, payg'ambarimiz aytdilar, jin va insonning avratini orasini to'sa degan narsa, ya'ni jinlarga insonni avratini ko'rsatmay qo'yadigan narsa, agarda birortalaring hojatxonaga kiradigan bo'lsalaring bismillah deb aytsin. Va Anas radhiyallohu anhu dan bo'lgan muttafaqun alayh Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Ibn Moja, Tirmiziy, Nasoiydan bo'lgan hadisda ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam dedilar, Anas radhiyallohu anhu agarda
hojatxonaga kiradigan bo'lsalar aytadilarki, Allohumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'is. Ey Rabbim, sen meni er va xotin jinlardan bo'lgan jinlarni yomonligidan saqlagin deb aytardi. Demak, mustahab bo'ladi inson kirishdan oldin mana shu duoni aytishligi. Bu bilan inson o'zini o'zi jinlarning zararidan saqlab olar ekan. Mana ko'p insonlar jinlar qayoqdan bizga yopishib olyapti, qayoqdan insonni ichiga kirib oladi desak, uning sabablari ko'p va shuning bitta sababi o'sha hojatxonaga kirganda mana shu duoni aytmasdan kirishligi ham sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu ozginagina duo uni yodlab qo'yishlik qiyin emas. Ikkinchi odobi chiqqan paytida g'ufronaka deb aytishligi. Oysha radhiyallohu anhodan bo'lgan hadisda bu Abu Davud, Tirmiziy, Ibn Majada kelgan, aytdilarki, payg'ambar alayhisolatu vasallam hojatxonadan chiqsalar aytardilarki, g'ufronaka. Uchinchi odobi kirgan paytida o'ng oyog'ini birinchi bosib kirishlik. Uchinchi odobi, demak, kirgan paytida chap oyog'ini qo'yib kirishlik va chiqqan paytida o'ng oyog'i bilan chiqishlik. Bu sababi yaxshi ishlarni payg'ambar alayhisolatu vasallam doimo o'ng tomon bilan boshlashligi va yaxshi bo'lmagan narsalarni chap taraf bilan boshlashligi. Shunga ko'ra bu hojatxonaga kirishlik bu chiroyli amal hisoblanmaganligi uchun bunga chap bilan kiriladi va undan chiqib ketishlik yaxshi amal bo'lganligi uchun o'ng tomon bilan boshlanadi. Bu ham odobga kiradi. 4-chi odobi qazoi hojat qilayotgan paytida insonlardan uzoq bo'lishlik, hatto ko'rinmay turishlik. Bu ko'pincha tashqarilarda sayohatga chiqqanda maxsus narsalar bilan o'ralmagan bo'lgan joylarda uzoqroqqa ketiladi. Lekin u biror bir binoning ichida ko'rinmaydigan joyda bo'lsa, u inson harakat qilishlik kerak, doimo o'zini yopib birovga ko'rsatmaslikka. Jabir radhiyallohu anhu dan bo'lgan hadisda Jabir radhiyallohu anhu aytdilarki, biz payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan safarga chiqqan paytimizda payg'ambar alayhisolatu vasallam hojat ushatmoqchi bo'lsalar ko'zga ko'rinmas darajadagi yiroqroq joyga borib odamlarni ko'zidan pana bo'lib turib hojat qilishardi deb aytganlar. Ibn Moja Abu Dovuddan bo'lgan hadislarda. 5-chisi bu ham o'sha avrat o'rinlarini ko'rsatmaslikka bog'liq bo'lgan odob. Yerga o'tirmasdan oldin kiyimini ko'tarmaslik. Kiyimlarini yerga yaqinlashib turib, panaroq qilib turib yetishlik. Bu ham o'sha insonlarning ko'ziga avrat o'rinlari tushmasligi uchundir. Ibn Umar radhiyallohu anhumadan bo'lgan hadisda aytdilarki, payg'ambar alayhisolatu vasallam agar hojat chiqarmoqchi bo'lsalar, yerga yaqinlashmasdan turib, yerga yaqin o'tirmasdan turib kiyimlarini ko'tarmasdilar dedi. Ya'ni kiyimlarini faqat bir yaqin o'tirgan holatlarida ko'tarardilar. Tikka turgan holatda ko'tarsa, bu ko'rinib qolishligi mumkin. Shuning uchun bu hadis Imom Davud, Imom Tirmiziy keltirilgan Anas radhiyallohu anhu dan ham shunga o'xshagan hadis rivoyat qilingan. Bu degani, ya'ni inson hech kim ko'rmagan joyda ham shuni qilish kerakmi? Yo'q, bu hadislar ko'rinib turibdiki, avratni ko'rinmasligi uchun bo'lganligi uchun hech kim ko'rmagan joyda inson qanday unga qulay bo'lsa, xuddi shunday holda kiyimini ko'tarishligi mumkin. 6-chisi qibla tarafga
yüzünü qaratmaslik lazım. Ve orqa tarafını ham qiblaga qaratmaslik lazım. Bu asosan açık sahra, keng dala yerlerde sallanır. Abu Ayyub al-Ansari'dan bo'lgan hadiste Peygamber aleyhissalatu vesselam ettiler ki, bu İmam Müslim ve Abu Davud'dan bo'lgan hadiste, agar da hacetke boradigan bo'lsalaring, açık joyda bo'ladigan hacetke boradigan bo'lsalaring, qiblaga qaramanglar ve qiblaga orqalaringni ham o'girmanglar. Lekin dediler, sharq ve g'arb tarafga, yani qiblani o'ng ve chap tarafiga qilib hojatlaringizni chiqaringlar deb buyurdilar. Bu Abu Ayyub al-Ansari aytdilar ki, biz dediler, Şam viloyatiga kelganimizdan keyin, bu Şam viloyatida odamlar endi sahroga chiqib hojat ushatishmagan. Hammaning hojatxonasi o'zining uyini ichida bo'ldi. Biz dediler, kirsak dedi hojatxonalar dediler, qiblaga qaratib qurilgan ekan dedi. Biz dedi, ozroqgina bu qibladan o'zimizni sal chekka burardik-da, Alloh azza va jallaga bizni kechirgin endi. Holimiz qo'limizdan kelmagan ish bo'lib qoldi deb tavba qilib qo'yardik dedilar. Buxoriy va Imom Muslim va Imom Tirmiziyda bu Abu Ayyub al-Ansoriyning hadisi keltirilgan. Demak biz ham hayotimizda biror yerga kirib qoladigan bo'lsak, agar qibla tarafga orqa yoki oldi bo'lib qolayotgan bo'lsa, ozgina shundan sal chetga burilib qilamiz. Alloh azza va jalla bizga yengil qilgan qo'limizdan kelmagan narsaga bizni majbur qilmaslikka. 7-chisi insonlarning ko'zi tushadigan ve insanların yürüp ötedigen yollarına kalmaslık. Peygamber aleyhissalatü vesselam Abu Hurayra'dan keltirilgen hadiste ettiler ki, ikte lanetle uçu narsadan saklanıyorlar dediler. O nime ya Resulullah deb soragende Peygamberimiz ettiler ki, bu dedi adamların yürüdigen yoluna ya ki adamların dem alıp ötedigen salkın cayıga o'zining hojatini ushatgan odamlar dedilar. Demak, mana shu narsalar odamlarga azor berganligi uchun bu narsani ko'rgan odam shu qilgan insonga la'nat o'qib qo'yishi mumkin. Biz yuradigan yo'lga ham qilasanmi yoki biz dam oladigan joyga ham qilasanmi deb shu narsa sababidan bu odamga gunoh yoki yomon so'z la'natlar tushib qolishi mumkin. Bu hadisni ham mana Abu Davud, Imom Muslimda rivoyat qilingan. 8-chi odobi bu yuvinadigan hammomida siymaslik. Humayd al-Humayri aytdilarki, men Payg'ambar alayhisolatu vasallamni Abu Hurayra qanday yonida birga bo'lib yurgan bo'lsa, xuddi shunday bo'lib yurgan bir sahobadan ko'rishib qoldim. U aytdiki, Payg'ambar alayhisolatu vasallam bizni har kuni sochimizni tarashlikdan va yuvinadigan joyimizga siyishlikdan qaytardilar deb aytdilar. Bu hadis Imom Nasoiy va Abu Davudda sahihida keltirilgan. Demak, inson yuvinadigan joyiga siymasligi lozimdir. Lekin agar bu yuvinadigan joyi shunday hech bir asar qoldirmay tezgina oqib chiqib ketadigan joylar bo'lsa, inson tanasi yoki o'sha yerda joyini bulg'amaydigan bo'lsa, uning karohiyati bo'lmaydi. Lekin agar suv to'planib qoladigan, o'zidan keyin qoladigan joylar bo'lsa, bu joylarga qilishlik Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytarganlar. 9-chisi to'xtab turgan suvlarni ustiga siyib bo'lmaydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam mana Jabir radiyallahu anhudan bo'lgan hadisda aytdilar ki, Peygamber aleyhissalatu vesselam to'xtab turgan suvga siyishlikdan bizni qaytardilar. Bu İmam Muslim ve İmam Nasoiydan keltirilgan sahih hadis. 10-chi odobi
tik turgan holatda siyishlikdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qaytarmagan. Lekin o'tirib siyishlik bu afzalroq bo'ladi. Hudayfa radhiyallohu anhudan bo'lgan hadisda aytdilarki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir qavmni qishlog'ini chekkasiga chiqib siyganlarini va siyganlarida tik turib siyganlarini ko'rdim. Bu hadis İmam Muslim'dan, İmam Tirmizi va İmam Buxori, Nasoiy, Abu Davud, Ibn Majada keltirilgan. Demak, tikka turib siyishlik mumkin. Lekin nima uchun o'tirgan afzal deganga dalilimiz bu Payg'ambar alayhisolatu vasallam ko'pincha o'tirib siyar edilar. Tikka turib siyganlari juda ham kam bo'lar edi. Mana Oyisha radhiyallohu anhu aytdilarki, agarda birorta odam sizlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tikka turib siyardi deb aitsa, hech ham ishonmanglar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hech qachon tikka turmasdilar. Doim o'tirib siyar edilar degan hadis. Bu hadis ham Imom Nasoiy va Imom Tirmiziyda kelgan. Endi bu gap bilan Oysha onamiz bizga ishonmanglar deyapti, ishonmasligimiz kerak degan xulosa kelib chiqmaydi. Chunki Oysha onamiz ko'rganini gapirdilar. Payg'ambar bilan Oysha onamiz ertayu kech birga doim bo'lmagan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam safarga chiqqan, har xil holatlar bo'lgan, u sahobalar ko'rganini aytgan. Sahobalar hech qachon aldamaydi. Oysha onamiz ham aldamaydi. Lekin Oysha onamiz ko'rganini gapirdi, sahobalar ham ko'rganini gapirdi. Endi mana shu yerda bir narsa esimga tushadi. Shuning uchun hayotimizda biz har xil hadislarni ko'rib qolishligimiz, bir-biriga to'g'ri kelmay qolishligi bu degani bittasi yolg'on albatta, bittasigina to'g'ri degani emas hech qachon. Har bir inson ko'rganini gapiradi. Va ayniqsa sahobalardan har bir hadis qabul qilinadi. Ya'ni sahobalar hech qachon yolg'onchi deyilmaydi. Hammasi to'g'ri so'z, adolatli bo'lgan insonlar hisoblanadi. Shuning uchun sahobalarning birortasi ham yolg'onchi deyilmaganligi uchun ularning hamma hadisi qabul qilinadi. Faqat bunisi ko'ribdi, bunisi ko'rmabdi deb qabul qilinadi. Va yana boshqa har xil sabablari bor. Bu bilan biz bitta hadisni ushlab olishligimiz to'g'ri bo'lmaydi. Buni aniq hukmini olimlar hamma hadislarni o'rganib chiqib, ko'rib turib o'sha qoidaga mos qilib turib bizga hukmini aytib beradi. O'zini mustalahul hadis, hadis ilmi bor. Qaysi hadislar olinadi, qaysi hadislar bekor bo'lgan, qaysi paytda qanday qilinadi, bularni olimlar o'rgatgan. Har bir narsada ham, ibodatda ham. Ya'ni ko'rgan narsa bu ko'rmagan narsaga dalil bo'ladi. O'zimiz ham masalan bir odam uyga kirib bir narsani ko'rsa-da, men shuni ko'rdim desa, ikkinchisi ham kirib turib men ko'rmadim desa, biz o'zimiz ham ko'rgan odamni gapiga ishonamiz. Chunki buni yo ko'zi o'tkir yoki bu nihoyatda ahamiyatli odam shuni ko'rib qolgan. Ikkinchisi Alloh alam ahamiyat kam bergan bo'lishi mumkin, har xil narsa bo'lishi mumkin, ko'zi tushmagan. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamning ibodatlarida, qilgan ishlarida qilgan degan so'zini biz qilmaganga solishtirib turib qilgan deganini qabul qilamiz. Chunki qilgani bu bizga kuchli dalil bo'lib keladi. Sahoba demak ko'ribdi buni qilganini. Ikkinchisi ko'ra olmay qolgan bo'lsa, endi ayb o'zida. Ko'rgandiki qabul qilinaveradi. Bu yerda ham xuddi shunday. Tikka turib siysa, bu odam kofir bo'lib qolmaydi. Yoki bir yomon ish qilib qo'ygan bo'lmaydi. Faqat tikka turib siyishning bitta narsasi bu insonning badaniga yoki kiyimiga shu siydigi tegib qolmasligi uchun. Chunki bu ko'p o'rinlarda olimlar buni makruh qilganligining sababi shu kiyimiga tegib qolishligi sababidangina. Sachrab ketishligi sababidangina. Agar bu kiyimiga o'ziga sachramasa, buni turib siyishligida zarar yo'q.
11-si odobi o'zini mana shu siydikdan saqlashlik. Harakat qilishlik kerak kiyimiga, ichki kiyimlariga shu siydikni tegib qolmasligi. Chunki najosatlarda o'tdikki, buning najosligi ekanligi haqida. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan Ibn Abbos radhiyallohu anhu hadis rivoyat qilib aytdilarki, Payg'ambarimiz bir kun ikki qabrni oldidan o'tib qoldilar. Aytdilarki, bu odamlar dedi hozir qabrda qattiq azoblanyapti. Bular bir katta bir gunoh uchun azoblanayotgani yo'q. Ko'rinishidan katta bo'lmagan. Lekin dedi birinchisi dedilar o'zini siydigidan saqlanmasdi. Ya'ni siyib turib oxirigacha tozalanmasdan turib kiyimiga tegib-tegib ko'p bo'lib najaslik kiyimni kiyib yurganligi natijasida demak buni ibodati ham qabul bo'lmagan bo'lishligi mumkin. Har xil sabab bo'lishi mumkin. Aytdilarki siydikdan saqlanmasdi. Va ikkinchisi dedilar odamlarni ichida chaqimchilik qilib yurardi. Chaqimchi odamga ham demak qabr azobi. Bu hadisdan ko'rinib turibdi. Bu hadis mashhur hadis. Imom Buxoriy, Imom Muslim, Tirmiziy, Abu Davud, Nasoiylarda hammasida sahih bo'lib kelgan hadis hisoblanadi. Mana shunga ko'ra inson harakat qilishlik kerak siydikdan saqlanishlik. Lekin siydikdan saqlanishlik ekan deb mubolag'a qilib orttirib yuborishlik kerak emas. Odamlar sakraydi, yutaladi, har xil yo'llar qiladi. Bu yo'llar bizning shariatimizda buyurilmagan. O'zi tabiiy to'xtatadi, bo'ldi. Undan keyin paydo bo'lib qoladigan 1-2 tomchi masalasida shariatimiz bunga yengillik bilan qarab yengillashtirgan. Lekin uni mashaqqatlab, har xil sakrashlar, yutalishlar, chiqib olib turib 40 qadam yurish kerak ekan, yugurish kerak ekan degan bu narsalar bular faqat mashaqqat olib keladi xolos bizi dinimizga. Bu narsalar talab qilinmagan bizi dinimizda. 12-si bu shu hojat chiqarayotgan paytida o'ng qo'li bilan avratini, zakarini ushlamaslik. Va o'ng qo'li bilan tozalanmaslik. Abu Qatoda radhiyallohu anhudan bo'lgan hadisda payg'ambarimiz aytdilarki, agar birortalaring siyadigan bo'lsa, o'ng qo'li bilan o'zining o'sha zakarini ushlamasin va o'ng qo'li bilan o'zini najosatdan ham tozalanmasin deb buyurdilar. Bu hadis ham Ibn Moja, Buxoriy, Imom Muslim, Abu Davud, Tirmiziy, Nasoiydan sahih bo'lib kelgan hadisdir. Demak, o'ng qo'lni biz hojatxonada hech ham ishlatmaymiz tozalanishlik uchun. Endi suv quyib boshqa narsalar uchun ishlatsa bo'ladi, lekin shu narsaga ishlatishdan payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytargan. 13-si tozalangan paytda suvni ishlatishlik ruxsat berildi. Yoki tosh bilan yoki shunga o'xshagan narsalar bilan. Anas radhiyallohu anhudan bo'lgan hadisda aytdilarki, Anas radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhisolatu vasallam hojatga kirgan paytlarida men va menga o'xshagan bir g'ulom Payg'ambar alayhisolatu vasallamning xizmatida bo'lardik. Biz dedilar, bir qumg'on suvni olib borardik. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana shu suv bilan o'zlarini tozalar edilar deb hadisda xabar berdilar. Bu hadis Buxoriy, Muslim, Nasoiyda keltirilgan. Demak, inson suv bilan tozalanishligi eng yaxshi tozalik bo'ladi. Endi suv bo'lmasa, boshqa narsani ham ishlatishligi mumkin. Lekin bizning diyorlarimizdagi albatta bir tosh bo'lish kerak, kessak bo'lish kerak. Mana shunaqa shunaqa gaplar, bu albatta shunday bo'lish kerak deb mashaqqat qilishlik yo'q. Suv bilan tozalansa bo'laveradi. Hozirgi kunda maxsus shunaqa hojatxona uchun qog'ozlar ishlab chiqarilgan. Bu qog'ozlar yozish uchun emas. Bu qog'ozlar o'qish uchun emas. Bu qog'ozlar maxsus faqat shunday uchun ishlatilgan. Bu narsani ishlatishlik bu hech qanday shariatimizga xilof bo'lgan ish emas. Bu qattiq ushlab olib
faqat kesak bo'lish kerak ekan, tosh bo'lish kerak ekan, uchta bo'lish kerak ekan. Bu gaplar bu islomni to'g'ri tushunmaslikni sababi. Xuddiki hajga odamlar ilgari piyoda borgan, tuyada borgan. Agarda inson piyoda tuyada bormasa haji bo'lmaydi, samolyotga chiqib bo'lmaydi, mashinaga chiqib bo'lmaydi degan bilan teng bo'lib qoladi. Shunaqa desa hozir bu kulgili gap. Shunga o'xshagan hojatxonalarda biz bu qog'ozlarni ishlatishligimiz bu shariatga xilof narsa emas, makruh ham emas. Eng muhimi biz o'shani tozaladik. Suv eng a'lo. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana suv bilan ham tozalaganlar. Tosh bilan ham tozalaganlar. Oysha radhiyallohu anhudan bo'lgan hadisda payg'ambarimizdan aytdilarki, payg'ambarimiz agar birortalaring hojatga boradigan bo'lsa, o'zi bilan 3 ta tosh olsin. Mana shu tosh bilan dedilar, o'zini tozalasa shu unga yetadi deb xabar berdilar. İmam Nasai va Abu Davuddan bo'lgan hadisda. Eng muhimi uning toza bo'lishligi. U tosh bilan bo'ladimi? Qog'oz bilan bo'ladimi? Suv bilan bo'ladimi? 14-chi odobi, agarda endi suv bo'lmay, tosh bilan, kesak bilan, shunga o'xshagan narsalar bilan tozalaydigan bo'lsa, eng kamida 3 marta ishlatishlik. 3 marta yoki 3 ta toshni ishlatishlik. Salmon Farsi radhiyallohu anhu dan bo'lgan hadisda unga aytishdiki, bu dedi sizlarni payg'ambarlaring hamma narsani sizlarga o'rgatar ekan. Hech narsa qolmabdi o'rgatmagan. Hatto orqalaringni hojatga borganda tozalashni ham o'rgatibdi-ya deb mazahlab kulib savol berdi. Shunda Salmon Farsi aytdiki, albatta dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hamma narsani o'rgatdi. Hatto hojatga borganda ham qanab o'tirib, qana qilib tozalanishni o'rgatdilar. Va bizni qiblaga qarab siyishlik yoki hojatimizni chiqarishlikni man qildilar. O'ng qo'limiz bilan tozalashlikdan qaytardilar. Va 3 tadan kam tosh bilan tozalanishdan ham qaytardilar. Va yana biz dedilar bir suyak va shu ichini qirib tashlaydigan o'tkir narsalar bilan tozalanishlikdan ham dedilar qaytardilar deb xabar berdilar. Imom Muslim, Tirmiziy, Abu Davud, Ibn Moja, Nasaiydan kelgan bu hadisda. 15-chi odobi bu, demak, mana shu Salmon Farsining o'zi hadisida ham ko'rinib turibdi. Qotib qolgan tezaklar va suyaklar bilan tozalanishlikdan qaytishlik. Shuni tozalamaslik shular bilan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana Jabir radhiyallohu anhudan bo'lgan hadisda aytdilarki, Payg'ambar alayhisolatu vasallam suyak yoki tezak bilan tozalanishdan qaytardilar deb aytdilar. Yana ba'zi bir odoblari haqida, ya'ni o'sha hojatxonada yaxshi bo'ladi gaplashmaslik. Hojatxonada gaplashmaganlik bu ma'qul ko'rilgan va hojatxonaga oyat Qur'on oyatlarini olib kirishlik ham, hadislarni ham olib kirishlikni bular makruh, ya'ni yaxshi amallardan emas deb aytgan. Lekin zarurat bo'lib qolsa, uni kirishligini zarari bo'lmaydi. Yana bir odobi, najosat bilan tozalangandan keyin qo'lini turpoq bilan artib tashlashlik. Aslida eng insonni yaxshi tozalaydigan narsa bu turpoqdir. Shuning uchun Abi Hurayradan bo'lgan hadisda aytdilarki, Abu Hurayra, Payg'ambar alayhisolatu vasallam hojatxonadan kelganlaridan keyin men dedilar, u suv olib keldim. Teridan bo'lgan idishda yoki qumg'onda suv olib keldim dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu suv bilan tozalandilar va keyin dedilar,
kollarını yerge sürtüp yubardılar. Sürtüp kekinsige yudular dedi. Şimdi bu upayitte savunning ornu ya bana şu turpağlar işletilir. Hazır bu narsalar bizde bir günde savun ham onun ornunu öteydi. Savun bomagancayda turpağını kılıçlik ham bu ham adabke kredi Peygamber Aleyhisselam demeyi ürgetken. Yine bir adabı insan eğer de vesves keserliğe uçuragen olsa kim kiyse huttu siydik çıkıp onu kimi de siydik barga okşap tüyle vursa aynısı bu namaz beytleri de şeytan gelip insanı vesvese kıladı. Yani şu vesvesanı yokatışlık için uşa kimige içki kimige suunu pırkap koyuşluk. Ve bana şu sürkep koyuşluğun neticesi de haliki adam vesvese kıyken peytte şeytan eytedi ki bu men pırkap koyuyken suudup uzunu bastı oladı. Vesveseden tutulu oladı. Hem de Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan hadis ki Sufyan bin Hakim radıyallahu anh ettiler ki Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer taharat kılıp aladigen bu seler taharat beyti de uzlarının kiyimlerine su pürkep koyardılar dediler. Bu başka bir rivayette ettiler ki min gördüm Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siydiler ve uzlarının uşa avretlerine su pürkep koydular dediler. Hatta ettiler ki İbn Umar radıyallahu anhu şu sünnet kılamandıp her hacette kubugallarından ki şu su düşündüğü sürkereken ki her sefer iştanları şu sudan höl bolup durarak. Bana bu hacethananın adabları buldu. Allah Azze ve Celle hemimizde bana şu sünnetlerde emel kılıp necasetlerden tozalanıp yürüyüşlüğüne nasip kılsın. Aslında İslam bizde taniyu içimizde necasetten tozalışka buyurgan. Eğer biz taşkı dünyamızda necasetten tozalasak, içki dünyamızda tozalamasak, bu ham İslam bu meydan. İçimiz toza bo'lib, tashqimiz toza bo'lmasligi ham bu islom bo'lmaydi. Ikkovini qo'shiladi, haqiqiy islom, haqiqiy din shu bo'ladi. Shuning uchun tashqarisiga ahamiyat berib, ichkarisiga ahamiyat bermayotganlarga aytamizki, birodarlar, bu islom emas. Albatta ichimizni tuzatmoqligimiz, najosatlardan tozalamoqligimiz lozim. Va tashqi, mana bu Alloh va uning rasuli aytgan najosatlardan ham tozalamoqligimiz bizga farzdir. Alloh mana shu narsalardan bizni tozalab, tashu ichimizni najosatdan pok qilsin. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning aytgan mana shu sunnatlarini, mustahablarini qilishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka va atubu ilayk.